Feri bilan Tsiolkovskiyga keldik. Mana bu uchastkani ko'rgani. Bitta minusi deyapmanda mana shu uchastkani. Mana bu весь 9 этаж ga nima kiysangiz, nima sug'ursangiz, полный ko'rib turadi. Полный nimada yurganingizni ham ko'rib turadi. И eng qizig'i, mana shu joyni xullas 10 yil avval 18 mingga olishgan ekanda. Tasavvur qilinglar, qanaqa inflyatsiya bo'lib ketdi. Nima qilib yubordingizlar O'zbekistonni, ha? Dubay mol bo'lib ketdi. So'rasalar kerak bular ham sotaga. 60 ming, 70 ming. 100 dollar bo'ldi. Xullas, Feri aytyapti, 45 mingdan berib yuboradi egalari mana shu joyni. Shitir bilanda arzonroq bo'ladi. Но endi mana bu yerga qaraysizlarda, kommersiya qilmoqchi bo'lsalar, tep tekis yo'l tushyapsizlar, офисный помещение solsa bo'ladi. Lekin в принципе endi mana bu гнездо dagilar полный картина ni ko'rib turadi, конечно. Но 50 minglik joy, mana arzon joy qidiryapsizlar, mana. Hozir ko'rsatgan joyimizdan lekin yaxshi. Да, arzon joyda bu 50 mingdan, 8 sotix. Ollay fasadi zo'r, lekin adashmasam, где то 16dan. Oldi katta. Да, 16dan kichkina emasda xullas. Hozir planini olib chiqib bilish. И если что, mana bu yerda AES ham bor ekan. Yoshinibdi sovuq tushganda. Bitta и bitta mana shu minus mana buda to'qqiz этаж ga, lekin boru mana bu yerdan ham qurilyapti. Bular qara, ikkita yasab tashlashyapti Donald Trampni anavisini, вышка larini. Feri, ideyangni ayt, nima demoqchi eding mana bu yerda? Ideyam bu yerda mana bu yerda ichkariroq, o'zi hujjat bo'yicha 6 sotix ekan. И 172 захват. 172 захват i bor ekan, захват i mana bu tomon ekan, orqa Orqa. tomon. Orqasi. Shuning uchun nima aytmoqchiman, mana bu yerning yarmidan bu yog'iga oluvchilarni mana bu yog'iga uy quradigan bo'lsa, bu tomoniga u tomondan ham вход bor. Да. Yo'q. Yo'q, Yo'q, вход yo'q. Ya ertaga Qilib yuborsa bo'ladiyu mana bundan yopib yuborgan. Devori bor. Ha, devor bormi? Keyin bitta qo'shni ham uyi bor edi. Ana unda ham kelishdida, anaqa ikkiga bo'lib, ikki ko'chadan anaqa quramiz deyishuvdi. Bo'lmadi. Keyin aytdilar, yo'q, bu yoqda xonadon bor, keyin дом devori bor, uni iloji yo'q dedi. Xullas, bo'lmasa mana bu yerni yopasizlar. O'ziga gaplashilinadi. Mana bu betondan 6 sotix ekan. Mana 609. 609, uzr. Halkan 7. Mana shu nojo mana shu yerdan tushuntirishingiz uchun. Bu tomonni захват, endi bu tomonni Sizga qoladigan. Bungacha ham nimadir qilishadi. А так mana shu yerda uy qurib, fasadi ham нормальный ko'cha tomondan. Ko'cha katta. Chiroyli bir narsa qilsa bo'ladi. Nechi pul narxi, xolajon? O'zi 50 deyapmiz, kelishsak 45dan kam bo'lmaydi-da. 45. 45 ga berib yuboraman deyaptilar xola.